salom do'stlar siz daxshat mma kanalidasiz UFC 271 turniriga press konferensiya bo'lib o'tdi daxshat mma kanali buni sifatli qilib o'zbekchaga tarjima qildi albatta chiroyli dublyaj uchun bitta daxshat layke bundan tashqari yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linglar maqsadimiz 400 ming ta obunachi video odi kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi siz bu yerda toповый janglar matchlarda g'olibingizni aniqlashingiz mumkin pastda sсыlka bor o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod joyiga daxshat mma deb bizning promokodni yozsangiz eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1 million uch ming so'm beriladi ysn salom hammaga kelganlarga rahmat biz buni qadrlaymiz aytmoqchimanki siz bizga yaxshi munosabatdasiz pandemiya vaqtida ham biz bilan birga bo'ldingiz bunga man minnatdorman bu yerda toyota centerda ufc bir k uch the igles to'rt ufc to'rt hyuston biz sizlarni yaxshi ko'ramiz hammangizga katta rahmat rahmatizrael adisasandan boshlaymiz u o'zgardi va xatolarini tuzatdi san bunga qo'shilasanmi bunday vaqt ichida jangchi qanchalik o'zgarishi mumkin u yosh aslida uni yoshi mandan kichik toki man undan yosh ko'rinsam da robert bo'lgandan ko'ra ancha yaxshi tomonga o'zgardi ammo siz tushunishingiz kerakki professional janglardan o'tib ufc chempioni bo'lish bu yigit zo'r ish qildi va kim bilan jang qilmagan bo'lsa hammadan o'tdi va undan keyin mani uchratdi Men uni to'xtatdim ammo bundan oldingi uchta jangida u nima qilgan bo'lsa shuni qilsa yaxshi bo'ladi ammo men boshqa yirtqichman u bo'lsa boshqa hayvon Easy sanga savol Robert revanshga hozir bor e'tiboringni bergansan undan keyin boshqa narsalar bo'lishi mumkinmi sanga aslida nima muhim kimnidir mag'lub qilgan bo'lsang san ularni boshida bo'lasan ammo nol... ammo nolni ham o'sha yerda bo'lgansan uni qanday urganimga qara buni esdan chiqarib bo'lmaydi bunga ko'p kuch kerak ammo uni udasidan chiqdi man unga nima degan bo'lsam bu narsani qabul qildi ya'ni u jangdan oldingi aytgan gaplarida man uni ko'rdim va bu haqda gapirdim robert hammasi qanday bo'lganidan xursand emassan ya'ni birinchi jangda ammo manga qiziqarli bo'lgan narsa san ko'p narsaga o'rganding ammo iziga qarshi revanshda muhim bo'ladigan nimadir oldingmi ha bitta dars nayyoroni zarbalari bu man hal qilishim kerak bo'lgan narsa edi san aytganingdek man ko'p narsani o'zgartirdim ya'ni o'tgan vaqt ichida ammo to'laqonli o'zgarib bo'lmaydi faqatgina yaxshiroq bo'lish mumkin Men yaxshiroq bo'lmoqchi edim ya'ni har tomonlama yaxshi bo'lish xullas men ko'p ishladim va o'zim ishimni ko'rsatishni va o'zimni tekshirish vaqtini sabrzlik bilan kutmoqdaman revansh man nimaga o'rganganimni ko'rsatadi va bu narsani qilishning eng zo'r yo'li bo'ladi shunga men jangga chiqib javoblarni bilib olishim menga muhim rober birinchi jangda san juda ham ruhan jahling chiqqan edi hozir bo'lsa o'zingni bosib olgansan so'ramoqchi bo'lgan narsam izi sanga o'xmaydigan bola va uni kaltaklamoqchimisan yoki bu faqatgina sport uchun jangmi Menga kislorod yetmagan deb o'ylayman hazillashmoqdaman manda juda ham katta mas'uliyat va to'g'risini aytsam izi mani xafa qildi ammo nima bo'layotgan bo'lsa hozir man mamnunman bizda revanch bo'lishidan nah xursandman juda chunki tayyorgarlikka juda ham ko'p kuch bag'ishladim biz kletkada bo'lib ishlashni sabrsizlik bilan kutmoqdaman derik ikki yil oldin latifi bilan jangingdan oldin man jangi reja haqida so'ragandi va san bo'lsang hakamlar qaroriga ko'ra g'olib bo'laman deganding man de endi so'rayman tagga qarshi jangga sani fikrlaring qanday eshitmoqdamisan <tarotans> man uni o'chirib qo'yishga ketmoqdaman man bu bolani hurmat qilishiga qaramasdan man uni nokaut qilmoqchiman man ham shuni qilmoqchiman ketdik bo'lmasam bolakay unda ketdik tay bu jang haqida o'ylasang u birinchi raunddan keyin ham nimadir qila oladi deb o'ylaysanmi yo'q manimha ammo bu qiziqarli manimcha bu savol manikidan ko'ra uni boshida ko'proq chunki muxlislar bizni yaxshi ko'radilar va biz birimizni boshimizni yo'q qilmoqchimiz Va oxirgi savol tay san dayik tug'ilgan kuniga o'zingni mahsulotingni sovg'a qilmoqchi eding manda ha bu yerga men hozir buni olib kelaman manda stoldagi hamma uchun bittadan bor keyingi haftadan sotuvda rob ol dana sanga ham manga likor marugli yoqadi har ehtimolga qarshi dana sanda nigano bilan muzokaralar bo'ldimi qandaydir yangiliklar bormi ha biz fransis bilan ukamernga ketishidan oldin tushlik qildik bir ikki haftada u shu yerga qaytadi va uyda bo'lganda uchrashamiz travmachi u ancha vaqtga yo'q bo'ladimi ha operatsiya tizzaga bo'ladi vaqtinchalik kamar bo'ladimi hozir bilmayman bilmayman qanday bo'lishini ko'ramiz izi sanga jang qiziqarli bo'lishiga ishonasanmi bu hafta man aytdimki o'zimni yosh versiyamga qaytdim ya'ni qandaydir narsani o'rganishni xohlaydigan izi va bu narsani ko'rsatishga man harakat qilaman ammo oldingi ikkita jangimda man zerikkan edim chunki siz 5. beshinchi raund oxiridagi zarbalarni ko'rdingizku man qiziqishni saqlashim kerak vaziyatda qolishim kerak shunga birinchi jangdan kelib chiqib ya'ni o'sha jang bu haqiqiy ishkal bo'lgandi va biz bilamiz agar san jang qilmoqchi bo'lsang men ham jang qilaman va aynan shu narsani man kutmoqdaman savol daniga habib yaqinda bir podkastda bo'ldi va san bilan uchrashib o'zini promoshin haqida gaplashmoqchiman deb aytdi san u bilan bu narsani muhokama qildingmi yoki bu narsani qilishni reja qilmoqdamisan hozirchalik yo'q habib man bilan xohlagan savolni muhokama qilsa bo'ladi agar u xohlasa ammo biz hali uchrashmadik savol chempionga izima bu yerdama rob sani tekdaundan himoya haqida gapirgandi sanda uzun oyoqlar deganda, sen bilan kimdir kurashmoqchi bo'lganda biz buni ko'rgan bo'lardik nima deb o'ylaysan bu narsani aytib u san bilan kurashmoqchi deb o'ylaysanmi yoki rob stoykada jang qiladimi ha u haqiqatni gapirmoqda man yaxshi himoya u bo'lsa aqlli bola uni jamoasida ham aqlli odamlar ko'p hattoki meni murabbiylarim ham buni aytishgan ular nimaga borayotganlarini va men qiyin raqib ekanligimni biladilar shunga rob haqiqatni gapirmoqda savol izraielga aynan shu kunda sand anderson silo bilan jang bo'lgandi undagi meros kerish uchun sen nimalar qilishing kerak uni sonlarini ortga yugurmayman ammo bilamanki himoya bo'yicha rekord qo'yish uchun menga bir ikkita kamara himoyasi kerak ammo menda bunday maqsad yo'q Men bitta jang haqida o'ylamoqdaman chunki hozir men mag'lub bo'lsam qolgan hech qarsani ahamiyati yo'q mani e'tiborim aynan shu jangda